Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana ikki ko'zli trendda sotilayotgan kameramizni qaranglar. 550 ming so'mga berib yuboramiz. Oldin 32 talik chip qo'shib beryapti. Yangi yil aksiyasi bo'lib, xullas, 31 dekabrgacha oladiganlar bo'lsa, mana 64 taligidan qo'shib beramiz, do'stlar. Originalidan, Kioxi firmadan qo'shib beramiz. Do'stlar, katta bolalar мигалка si, to'g'ridagi kameramiz oldini olib turadi. Mana pastdagi 360 ga aylanadi. Akalar, musofirda bo'lsalar ham orqasida kannay ham bor. Bemalol uydagilar bilan gaplashaverasizlar. 20 24 7 kuzatib boraverasizlar uylaringni. Sim kartaga ham ishlaydi, akalar, Wi-Fi ga ham ishlaydi, akalar. Bitta tokka suqib qo'ysak bo'ldi. Xullas, Amerikada bo'lasizmi, Rossiyada, Yevropada bo'lasizmi, Xitoyda bo'lasizmi, akalar, bemalol uydagilar bilan gaplashib turaverasizlar, akalar. Hozir qaranglar, shundan Buxoro viloyati Olot tumaniga berib yuboryapmiz. Akamiz 32 talik chip aytuvdik. Hozir aksiyamizga tushib qoldilar. Aka ham mana 64 talikdan qo'shib berdik. O'zlarini xabarlari yo'q, akalar. 550 ming so'mga, qaranglar. Доставка si bepul, akalar. 64 talik chipi ham bepul, akalar. Aksiya qilib yubordik. 31 dekabrgacha amal qiladi aksiyamiz. Kimga shunaqa kameralar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bepulga yetkazib beramiz, akalar. Mana BTS pochtaga kirib ketyapman. Shunaqa qilib jo'natib beramiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.